Assalomu alaykum. Navbatdagi darsimizga xush kelibsiz. Ushbu darsdan boshlab HTML bo'yicha darslarimizni biroz kamaytirib, asosiy e'tiborimizni endi CSS ga qaratamiz. Web 3 Schools saytining bosh sahifasidagi mana chap tomondagi menyuda Learn CSS menüsüden kırıp hoş bana bu berilgan malumatlar asosida CSS bilan tanışıp çıkamız. Hoş CSS kodu HTML bilan birgalikda foydalaniladigan kod. Bu o'zi mustaqil nimadir qila olmaydi. HTML dan farqli bo'laroq, bu faqatgina HTML elementlariga qanaqadir kosmetik ko'rinishlar berish imkoniyatini beradi. Ya'ni HTML elementlarining ranglari, chegaralari, eni, bo'yi, shriftlari, fon rasmlari va shunga o'xshash xossalarni berish imkoniyatini beradi. CSS bu alohida til. HTML kabi CSS kengaytmali fayllarda yoziladi. Va HTML bilan birgalikda ishlatiladi. Xo'sh, CSS fayllarini umuman CSS kodni HTML ga ikki xil usulda biriktirish mumkin. Birinchisi HTML faylni ichida yozish bilan, ikkinchisi CSS faylga yozib HTML faylga yuklash bilan. Mana bu misol esa oddiy CSS kodiga bir misol. Bu HTML ning body elementining orqa rangini o'zgartirish imkoniyatini beradi. Mana bu narsa selector deyiladi. Mana bu figurali qavsning ichida CSS xossalari yoziladi. Bu xossa nomi 2 nuqta, uning qiymati va nuqta vergul qo'yiladi. Bu ikinci selector. Bu yerda H1 HTML elementining yozuv rangini o'sh sabz rang qilyapti va yozuvni markazda qilyapti. Mana bu holatda esa paragraf elementining shriftini Times New Roman qilinyapti va yozuv o'lchami 20 piksel qilinyapti. Shunaqangi bir holat. Mana try yourself qilsak, mana ko'rib turgan bir manzara hosil qilinyapti. Mana masalan background rangini kulrang ko'ramiz. 3 ta D qo'yish kerak bo'lardi, deshmasman. Yoki so'z bilan yozsa ham bo'ladi, mana bu misoldagidek. Lekin bu aynan developingda tavsiya etilmaydi. Red deb ko'ramiz mana. Shunaqangi bir holat. Keling endi propertylar bilan tanishib ko'ramiz. O'z sintaktikasi mana bu aytganimizdek selector property value property value ko'rinishda ketadi. Mana bu. Mana CSS fayliga yuqorida ko'rsatgan kodlarimiz yozib HTML faylning head bo'limida bu fayl yuklanadi. Shunaqaroq bir ko'rinishda qilsa bo'ladi. Bu aynan external style sheet deyiladi. Xo'sh, internal style sheet bu head sectionda style taglari orasiga yozish ham mumkin buni. Yoki inline stylda aynan birorta HTML elementga style degan attribut qo'yib, qo'shtirnovchida mana bu ketma-ketliklarni yozib ketsa bo'ladi aynan mana bunaqa ko'rinishdagi. Va barchasi bilan tanishib chiqamiz. Mana bu internal
style sheet hisoblanadi. Headda mana style tagining orasida yozilyapti. Mana bu esa inline style. H1 ga to'g'ridan-to'g'ri aynan o'sha HTML element o'zida stil berib ketilyapti. Multiple style sheets. Bu narsani xohlagancha yozib ketaversa bo'ladi. Bitta narsaga e'tibor berishimiz kerak. Mana bu 3 xil usulning 3 xil prioriteti bor. Masalan, mana bu 1-chi prioritet bo'lsa, yo'q, bu 3-chi prioritet bo'ladi. Bu 2-chi prioritet, bu 1-chi prioritet. Ya'ni browser avval mana buni yuklaydi, keyin buni render qiladi. Hali bizga ko'rinishdan oldin bo'ladigan jarayon bu. Agar mana bu ham berilgan bo'lsa, keyin buni render qiladi. Ana o'shanda ikkalaning o'rtasidagi farqli jihatlar bo'lsa, mana buniki bunikini ustini bosib ketadi. Bu render qilingandan keyin bu o'qilgandan keyin bu o'qiladi. Buni propertylar buni ustidan bosib ketadi. Ana undan keyin render qilinadi. Bunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, demak, mana bundagi nimanidir override qilmoqchi bo'lsangiz, bu usulda qo'shib ketsangiz bo'ladi. Agar buni ham override qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu usuldan foydalansangiz bo'ladi. Shunaqangi bir holat. Xo'sh, keling. Endi mashq qilib ko'ramiz. Demak, media papkasida maxsus papka ochamiz. New folder. CSS deb nomlaymiz. New file. Style.css deymiz. Mana demak CSS faylimiz bor. Mana bu esa bizning birinchi darsda yasaganimiz HTML fayl. Keling mana shunda ozroq mashq qilib ko'ramiz. Demak, birinchi keling internal usulni ko'rsataman. Mana H1. Mana bu narsa selector. Ya'ni biz mana bu elementni tanlab olayapmiz o'zimizga. Deb rangini o'zgartiramiz keling color. DDD bu kulrang rangni beradi. Control R ni bosib ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizda o'zgardi. Keling shriftini o'zgartirib ko'ramiz. Font family Arial. Shrifti ham o'zgardi. Font familylar doimo bunaqa ko'rinishda yozilmaydi, ba'zan qo'sh tirnoqcha tem yoziladi. Mana qo'sh tirnoqchada yozilsa ham ishlayverar ekan. Odatda qo'sh tirnoqchada yozilgani har qanaqa holatda ishlaydi. Lekin qo'sh tirnoqchada yozilmagani har qanaqa holatda ham ishlamaydi. Shuning uchun agar ishonchingiz komil bo'lmasa, doimo qo'sh tirnoqdan foydalansangiz ham bo'ladi. Mana bu xo'sh internal usul. Keling endi inline usul. Style font mana e'tibor berayotgan bo'lsangiz, aynan Sublime matn muharririmiz bizga ro'yxatini beryapti aynan CSS propertylarni. Keling biz font font style ko'raylikcha. Mana italic beramiz. Bu yozuvning usulini ko'rsatadi. Italic o'ngga sal egilganroq degan. Mana. Keling, hozir mana bu yerda bir narsa qilib ko'ramiz. Xo'sh, H2 font keling color red deymiz. Yozuv qizil bo'ldi. Ana endi bu yerda color blue deymiz.
Mana redni override qildi. Bu aytganimizdek, buni prioriteti bunikidan yuqori turadi. Shunaqangi bir holat. Keling endi mana bu faylga yozamiz. Mana body background ee deymiz. CSS propertilarini alohida ham yozish mumkin, keyin qisqartirilgan varianti ham yozish mumkin. Aynan mana shu hozir xuddi mana bu narsada ishlaydi. Background color ee. Mana shu bilan bir xil. Juda ustas faranglar. Mana bunga qisqaroq. Xo'sh. Holatda ketma-ket boshqa propertilarni ham yozib ketaverishadi. Keling biz hozircha qisqa variantdan foydalanmaymiz. Xo'sh, refresh qilamiz. Hech qanaqa o'zgarish bo'lgani yo'q. Sababi bu fayl yuklanayotgani yo'q bu yerda. Keling shuni yuklab ko'ramiz. Link rel. O, mana Sublime'imizni yana bir qulayligi. O'sha rel style sheet deyiladi doim. Bu narsani sharhlab o'tirish hojati yo'q. Lekin mana bu narsa kerak bo'ladi. Aynan mana shu joyga e'tiborli bo'ling. O'sh CSS tilining yana ikkita ekvivalenti bor. Ukalari desa ham bo'ladi. Less va sass. Masalan, lessni ham less fayllar ham xuddi shunaqa yuklanadi, faqat mana bu joyga less yozish kerak. Qolgan holatda CSS yoziladi. Shunaqangi bir holat. Xo'sh, media papkasiga kiramiz, CSS papkasiga kiramizda, keyin uni ichida style.css faylini ko'rsatamiz. Bu xuddi o'sha rasm yuklaganimizdek bir gap. Mana e'tibor bergan bo'lsangiz, biz bergan xo'sh, property o'z kuchini ko'rsatdi. Demak, CSSni qanday HTMLga biriktirish va qaysi elementga qanday qilib ta'sir o'tkazishni o'rganib oldik. Endi biz o'rganib chiqishimiz kerak bo'lgan narsalar bular ularning CSSning propertilari. Mana masalan, ranglar. Bitta narsani aytib o'tayin. Ranglarni so'z bilan berish mumkin, keyin hex ranglar bilan berish mumkin va RGB ranglar ko'rinishida ham berish mumkin. RGB ranglarda bu red, green, blue so'zining qisqartmalari. Red, green, blue, mana bu red, mana bu green, mana bu blue. Mana shu 3 ta rangni 0 dan 255 gacha bo'lgan oraliqdagi ko'rsatkichlarining qorishmalaridan har xil ranglar hosil bo'ladi. Mana masalan, red to'liq 255 qilinib, green bilan blue 0 qilingan. Shunaqa holatda natija mana to'liq 0 bo'ladi. Agar green to'liq 255 bo'lib qolganlari 0 bo'lsa, demak green, boshqacha holatda blue mana qorishmasidan esa mana boshqacha bir ranglar hosil bo'ladi. Bitta narsa, uchalasi ham 255 bo'lgan holatda oq rang, uchalasi ham 0 bo'lgan holatda mana qora rang hosil bo'ladi. Uchalovini o'rtasida mana kul rang hosil bo'lar ekan. Mana bular esa hex ranglar. Bularni tushunib olish bir qarashda qiyin bo'lishi mumkin. Aslida buni tushunadigan hech qanaqa joyi yo'q. Bu shunchaki ranglarni nomi, buni yodlab qolish iloji yo'q. Maxsus qanaqadir qobiliyatga ega bo'lmasa. Shunchaki buni qanaqadir rang generatorlardan foydalangan holda ishlatish mumkin. Mana bu qora, mana bu oq. Mana bu esa kulrang. Hozirgi CSS versiyalarida ko'p ishlatiladigan ranglarni qisqartirishgan. Masalan, qora qilmoqchi bo'lsa, aynan
6'da emas 3'da 0 qilib qo'ysa ham ishlaydi. Keling mana amalda sinab ko'ramiz. 1 2 3. Background color black qildik hozir. Ya'ni fon rasmini rangini qora qildik. Mana. Qarang, yozuvlarimiz ko'rinmay qoldi. Keling yozuvlarimizni oq qilamiz. Aynan body ni ichida turgan barcha element rangi default grey bo'lsin dedik. Mana bu aslida kul rang. Qoraning yonida turgani uchun oq bo'lib ko'rinyapti. Shunaqangi bir holat. Keling P larni. Wash color oq qilib ko'ramiz. Mana qat bilan qarasangiz mana bular nisbatan xiraroq. Aynan mana bularga qaraganda. Bular oq, mana bular esa kulrang. Ya'ni bodyning ichidagi barcha elementlar kulrangga kiradi, lekin keyin pilar aniqlangandan keyin pilarning ichidagi aslida pilar ham bodyning ichida, lekin pilarning o'z xossalari mavjud bo'lgani uchun buni override qiladi. Shunaqangi bir holat. Xo'sh, mana backgroundlar. Demak, mana bu yerda bir nechta background propertylar misol keltirilgan. Bu fon rangi, bu rasm, bu rasmning takrorlanish holati. Attachment bilmadim, ko'ramiz hozir. Position joylashuv. Masalan, belgilanayotgan element katta bo'lsa-yu, rasm kichkina bo'lib qolsa, takrorlanib ketadi. Lekin uni chegaralab qo'yish mumkin. Chegaralab qo'ygan holatda uni qanaqa pozitsiyada turishini ham ko'rsatish mumkin. Rasm chapda bo'lsinmi, o'ngda bo'lsinmi yoki o'rtada bo'lsin. Shunga o'xshash bir holat. Mana keling, mana buni ko'ramiz. Mana hozir bu background image takrorlanib turibdi. Nasıl mı nasıl ki? Hoş. Ben bunu başka bir rasam. Kendi ki çırayla bir katta bir halat ki uçup görünür iken. Gelin yine bana bunu kuramız. Bana bir de fon var. Lekin bir qarash sezilmasligi mumkin. Rasm mana bu yergacha taxminan kelib turibdi. Menimcha bilmadim yana. Balki bu yergachadir. Singishib ketgan bir rasm ekan. Buni bunaqangi ko'rinishni kasb etayotgani sababi mana bu propertyning mavjudligi, ya'ni background ning rasmi x o'qi bo'yicha takrorlanyapti. Keling shuni Y o'qi bo'yicha takrorlantirib ko'ramiz. Bunday holatda gorizontaliga emas, vertikaliga takrorlanadi. Mana. Bunaqasiga takrorlanib qoldi. Keling, demak, eslab qolinglar. Repeat X gorizontaliga takrorlaydi, repeat Y vertikaliga takrorlaydi. Takrorlanishini istamasak, no chiziqcha repeat deymiz. Mana, bir donaga. Agar buni keling comment qilamiz. CSS da comment qilish mana shunaqa bo'ladi. Kod ishlamasdan oddiy yozuvga aylanadi. Mana. Demak, takrorlanishga qo'yadigan bo'lsak, mana. Gorizontalga ham, vertikalga ham takrorlanyapti. Rasmimiz. Shunaqangi bir holat. Joyga qaytarib qo'yamiz chiroyli ko'rinishiga. Repeat X. Demak, tushunib oldik. Mana buni manziliga keladigan bo'lsak, bu CSS yozilgan fayl, xoh u HTML bo'lsa, xoh u CSS bo'lsin, ana o'sha faylga nisbatan olinadi.
Mana bu faylning qayerda joylashgan. Agar CSS papkani ichida bo'lsa, garchi faylimiz HTML faylimiz undan tashqarida turgan taqdirda ham CSS papkadan chiqib o'sha rasmgacha kirib borish yo'li aniqlanadi. U yuklanayotgan HTML fayldan emas. Xo'sh, mana bu position mana. Demak, gorizontaliga joylashuvi, vertikaliga joylashuvi. Mana. Right top. O'ng tepa burchak. Buni bottom deb qo'ysak ham bo'ladi. Mana shunday holatda bottomga to'g'riladi. Hayron bo'layotgandirsiz, bu yerga turmasdan bu yoqqa turib qo'ygan sababi aynan body ning o'zi mana shu yerda cheklanyapti. Shuning uchun agar mana buni sal ko'paytirsak, bu ham tushib keladi. Keling yana ko'paytirib ko'ramiz. Mana. Qani left qilib ko'raylikchi. Mana left bottom. Xo'sh, mana bu right, left, center. Top, bottom, center. Har tomonlama center bo'lishini istasak, shunchaki center yozib qo'ysak ham bo'ladi. Gorizontaliga ham, vertikaliga ham o'tadi. Center top bo'lishini istasak, mana. Yoki left center bo'lishini istasak, gorizontaliga chap tomonda, lekin vertikaliga o'rtada turadi. Shunaqanga bir ko'rinish keltirish mumkin mana bu propertylar yordamida. A, mana bu ham demak attachmentni tushunarli. Qisqacha yozib o'rgangan ekanman, aynan mana bu property ismidan chiqibdi. Bu rasmni aynan bitta joyda yopishgan holatda turishini ta'minlaydi. Mana hozir qaraydigan bo'lsak, body katta, uzun. Scroll qilsak, mana bu rasm joyida turishi kerak. Mana. Mana bu fixed emas, mana. Scroll qilib ko'ramiz. Bu ham bir property. Bu holatda mana scroll bo'ladi. Fixed bo'lsa, o'z ma'nosidan kelib chiqib, o'z tushunib olsa bo'ladi. Yopishgan bir holatda turadi. Mana qisqartirilgan holat. Rangi, rasmi, takrorlanishi yoki yo'qligi. Bunisi esa position. When using the shorthand property, the order of the property values is. Xo'sh, demak, avval rangini berar ekanmiz, keyin rasm adresi, keyin takrorlanishi yoki yo'qligi, keyin attachment, undan keyin position. Demak, agar fixed qilmoqchi bo'lsak, mana bu yerda yozishimiz kerak ekan. Qani bir tekshirib ko'raylikchi. Mana hozir fixed emas. Keling bir qitmirlik qilib bu yerga yozib ko'ramiz, qani ishlaydimi yo'qmi. Ishlayverar ekan. Bu yerga yozsak ham ishlayverar ekan. Lekin aynan bu yerda tavsiya etilgandek qilib yozgan ma'qul. Boshqa developerlar uchun ham qanaqadir bir standart bo'lishi kerak. U keyin ular adashib ketishi mumkin. O'z endi chegaralar bilan tanishamiz. Bu o'sha belgilangan elementga chegara berish imkoniyatini beradi, mana ko'rib turganingizdek. Chegaralar turli tuman usul ko'rinishlari bor, mana. Nuqtali chegara, chiziqchali chegara, to'liq chegara, ikkitalik chegara. Groove defines 3D groove with border. O, bu tarzda bilmas ekanman.
Rich defines 3D rigid inset outset. Bular. Ha mana qani ko'raylik qanaqa. Ha bo'ldi tushunarli. Bu buttonlarda bularni shunaqa chegaralar shunaqa ekan demak. Mana bu boyaga double bo'lsa kerak. Ha. Hamma bir yozib qo'ydi. Mana no border, hidden border. Deyarli farqi yo'q ekan. A mixed border. Mixed border'da avval border qanaqa berishni ko'rib olaylik yaxshisi. O'sh mana border style. Border width bu globalni berilyapti hozir. To'rt tomonga ham taalluqli. Mana bunaqa holatda beradigan bo'lsak, soat mili bo'yicha beriladi. Mana tepaga 2 piksel qalinlikda, o'ngda 10 piksel qalinlikda, pastda 4 piksel qalinlikda. Chapda 20 piksel qalinlikda. Mana bu narsani o'z ko'rib chiqdik. Xo'sh, mana bu alohida berilish. 4 xil tomonga 4 xil usulda berishni istaganlarga mana. Dotted solid, dotted solid. Dotted solid, dotted solid. Avval demek topga beryapti dotted'ni. Keyin rightga beryapti. Solid ya'ni soat mili bo'yicha. Shunaqangi bir holat. Mana bu yerdan ko'rib olishimiz mumkin barcha propertylarini bordir. Border ko'rinishda ham bersak bo'ladi. Ustiga bossak mana. Ana misoli chiqarmoqchi. Ha. Birinchi qalinligi, turi, rangi. Bunday holatda to'rt tomonga to'rt xil ko'rinishda berib bo'lmaydi. To'rt tomondan bir xil bo'ladigan holatda qisqartirib shunaqangi bir ko'rinishda bersa bo'ladi. Mana sintaktikasi. Border width, border style, border color. Initial bo'lishi mumkin. Inherit bo'lishi mumkin. Color bilan o'rin bosar sifatida bo'lar. Mana bu yerda barcha ro'yxati bor, o'qib ko'rib bilib olish mumkin. O'sh marginlarga keladigan bo'lsak, bu bitta tanlangan elementning boshqa elementlarga nisbatan orasidagi itarilib turish masofasini beradi. Mana top, right, bottom, left ko'rinishda har biriga alohida itarilish berish mumkin. Yoki qisqacha qilib margin yozib, soat mili bo'yicha ko'rsatsa ham bo'ladi. Mana margin soat mili bo'yicha. Yoki alohida qilib ko'rsatsa ham bo'ladi. Pikselda berish mumkin, foizda ham bersa bo'ladi. Hozir qisqacha tanishib ketamiz, keyin amalda sekin-sekin ishlatib ko'ramiz. Padding bu tanlangan elementning o'z ichiga olgan elementlari bilan o'rtasida bo'lgan masofani ko'rsatish imkoniyatini beradi. Bu ham xuddi margin bilan bir xil. Margin tashqi itarilish bo'lsa, padding ichki itarilish. Height width bu berilgan elementning eni va bo'yini ko'rsatish imkoniyatini beradi. Bu ham foizda ham berilishi mumkin, i pikselda ham berilishi mumkin. Hozircha shu bosqichda bu darsni tugataman. O'qib ko'rib, yozib, o'zlaringiz amalda sinab ko'rsalaringiz bo'ladi. Ularni qanday qilib property berishni dars boshida ko'rsatdim. O'ylaymanki, sizlarda bu borada qanaqadir qiyinchilik bo'lmaydi.